odamlar boru keluga aloqalari bor, xususan Afg'oniston tarafidan bizni o'z xalqimizning juda bu bozorga yaxshi nazar bilan ko'rayotibdilar va hamma xohlaydi bozorni borib ko'rsa, qanday imkoniyatlar bor, qanday o'rga iqtisodiy tijoriy faoliyatlarga ega bu bozor, o'shani ko'rish uchun ko'p Afg'oniston bo'yicha, xususan shamol viloyatlari bo'yicha juda ham katta bir aloqa bor, borib ko'rishga o'shanday ko'p izdihom bozorga borish kelishga juda ham katta izdihom bor. Faqat pasporti bo'lgan odamlar bora oladi. Hech qanday to'siq yo'q. Ya tojir bo'lsin, yoki oddiy odam bo'lsin, har kim bo'lsa, shundaymi? Kimda pasporti qo'liga bo'lsa, pasport bilan boriladi. Tojir, g'ayri tojir, oddiy har kim bo'lsa, faqat o'rga kirish uchun yagona hujjat pasport. Buni endi siz oldinroq imkoniyatlarni ko'rish uchun odamlar boryaptir dedingiz. Chi oddiy odamlar bo'lsin, tojirlar bo'lsin. Yana buni o'zingiz ham ochilish marosimida bordingiz bir rasmiy sifatida. Qanday Bal. gapsiz? Qanday imkoniyatlar bor? Birinchi xil bozorda ochilishiga bordik, ochilishini ko'rdik. Hamma narsalarni bir birta borib ko'rdik. Onasini ikkinchi marta borib sekin nima bilan yanadan qaytadan tekshirib chiqdim. Nima chunki man o'toq tijoratda bo'lganim uchun har yoqdan tojirlar, biznesmenlar, ayniqsa boshqa insonlar so'raydi. Man bir ham o'toqda huquqchi bo'lganim uchun har kim huquq masalalarini so'raydi. O'sha uchun bozorga juda katta imkoniyatlar bor. Misol aytsam, juda yaxshi bir mana shifoxona yo bolnitsa kasalxona qurilgan, juda yaxshi imkoniyatlarga ega. Mana angar bor, shu yuklarni, kelgan yuklarni saqlash uchun yaxshi angarlar qilgan, tayyorlangan, ba'zilar tayyorlanib yotibdi. Bozorning o'z ichi bo'lsa juda ham yaxshi, atrofi bo'lsa, ijtimoiy faoliyatlarini ko'rsangiz, har bir narsadan bozorga mukammaliyatlik bor, hiçbir kamchilik bozorda ko'rinmaydi. Endi biz xohlaymizki bu bozordan biz ham Afg'oniston bo'yicha, Afg'oniston biznesmenlari bo'yicha, Afg'oniston tujorlari bo'yicha, Afg'oniston xalqi bo'yicha qanday bu bozordan o'z nafimizga, o'z manfaatimizga yaxshi istifoda qilamiz deb o'shani yo'llarini qarab yotibmiz. O'sha yo'llarni qanday topamiz? Biz yaxshi bundan istifoda qilish, musbat iqtisodimiz uchun, mamlakatimiz iqtisodi uchun, mardimiz iqtisodi uchun qanaqa bir yerdan bir yo'l topib, shuni musbat bir shaklga istifoda qilish yo'llarini qarab yotibmiz. Afg'on tojirlari sarmoya kiritmaganda, buni endi siz aytyapsiz, hozir ham biz yo'llarni qidiryapmiz deyapsiz. Endi o'zingiz bilasiz, har bir yangi ishga boshlangan narsa, bozor bo'lsin, firma bo'lsin, fabrika bo'lsin, bular yo'lga qo'yilguncha problemlari bo'ladi. Va shu bozorda endi yangi mana 29 avgust o'tgan oyning 29'da ochildi. 20 kun ham manimcha bo'ldi yo bo'lmadi. Endi buni yo'lga qo'yilib, yaxshi yo'lga tushguncha problemlari bo'ladi. Bu normal. Mumkin bu problem 3 oy, 4 oy, 5 oy sursa, nima uchun hozir borib kelishlar qandoq bo'lishi kerak? Erta birdan do'kon olsa, yo magazin olsa, bu magazinni olishlari shart sharoitlari qandoq bo'lishi kerak? Yo bu yerga biznesmenlar yuk olib borsa qandoq bo'lishi kerak? Endi bularni bir birta gaplashib yotibmiz, buni yo'lga qo'yib yotibmiz. Xudo xohlasa bularni bir yo'lga qo'yamiz. Har ikki tomonlama, har ikki davlatni oliy maqomlari, oliy martabalari va biznesmenlariki bizlar biznesmen ekonomi bo'yicha ishlaymiz. Har bir ikki tarafning niyati niyati musbat, bu mushkullarni cho'zish uchun, bu bozordan yaxshi istifoda qilish uchun. O'sha uchun hozir ba'zi problemlar chiqadi. Mumkin bir necha kun ilgari yop bo'ldi, masalan, borish kelish shartlari qandoq bo'lishi kerak. Hozir do'kon olish shartlari qandoq bo'lishi kerak. Ammo hammasini ustiga biz gaplashib yotibmiz. Yaqinda bir birta inshaalloh bular cho'ziladi va bozor har kuni o'tadi, o'zi normal bir vaziyatni o'ziga oladi deb o'ylayman. Bu Afg'on tojiklari uchun qanday manfaatli bo'ladi? Mana bozor siz aytyapsiz, katta bir imkoniyat. Har bir imkondan mumkinlik yaratilmasak, bu imkonlar ma'nosi bo'lmaydi. O'sha uchun biz qo'limizdan kelganini qilib yotibmiz, qandoq mumkinlik yaratamiz deb. Hozir bu O'zbekistonda, man o'zim O'zbekistonda yuribman, O'zbekistonda ko'rdim. O'zbekistonda hozir mana shu 3-4 yil oxirida O'zbekiston eng ko'p turist qabul qilgan bitta mamlakatlardan bo'lib o'tibdi O'rta Osiyoda. Va bu man o'ylaymanki, man necha marta aytdim, bu turistlar agar bu bozorga urgansa, bu turistlarni bir bozorlarga urgantirsak, bizning Afg'onistondan qo'l bilan ishlab chiqargan narsalarimiz, xotinlarning qo'l bilan ishlab chiqargan narsalari bu bozordan ko'p, juda ham yaxshi sotiladi. Bugun siz kelsangiz, Buxoroni ko'rsangiz, Samarqandni ko'rsangiz, Toshkentni ko'rsangiz,
Bunaqa turist ko'p keladi O'zbekistonga va biz bu imkonlarni qandoq mumkinatga avdaramiz, buni yo'lini topishimiz kerak. Agar bu mumkinlikni ijod qilsak, biz bu bozor afg'onlar uchun, afg'on qo'l bilan to'qilgan narsalar uchun, qo'l bilan ijod bo'lgan narsalar uchun, afg'on ziroat mahsullari uchun juda ham bu bozor katta bir ahamiyatga ega deb o'ylayman. Bir ham bu bozorga hozir bo'lsa Qirg'iziston, Qozog'iston, Ozarbayjon bu mamlakatlar ham aloqa ko'rsatib yotir. Bu mamlakatlardan bir yerdan xohlaydiki bu bozorga tijoriy faoliyatlar qilsa. Agar bu mamlakatlar ham bu bozorga kirib tijoriy faoliyatlarga boshlasa va biz bu imkoniyatlarni mumkinlikka avdaralsak, Afg'oniston tijorati uchun, Afg'oniston xalqi uchun, Afg'oniston ekonomisi uchun katta bir ahamiyatga ega deb o'ylayman.